past simple tense. Yani o'tgan oddiy zamon. Past simple tense o'tgan oddiy zamon. Present simple tense hozirgi oddiy zamon. Ikkalasining asosiy farqi present simple tense, ya'ni hozirgi oddiy zamon umumiy takroriy odatiy bo'lgan ish harakatga nisbatan hozirgi zamon. A past simple shunchaki o'tgan zamonga bajarilgan ish harakat. Now hozirgi vaqt bo'lsa, past simple o'tgan zamonda bajarilgan ish harakat. Formulasi: subject plus verb to or ed. Ya'ni fe'lning ikkinchi shakli yoki ed. Fe'lning ikkinchi shakli bu nima? Bizda ingliz tilida noto'g'ri fe'llar jadvali bor, irregular verbs. Fe'l 1, fe'l 2, hamda fe'lning 3-chi shakli. Fe'lning 1-chi shakli bu oddiy shakli. Misol uchun go, do bu fe'lning 1-chi shakli. Fe'lning 2-chi shakli, ya'ni ko'rinishi o'zgaradi. Go went-ga, do did-ga. 3-chi shakli gone, done. Past simple-da biz doim 2-chi shaklni ishlatamiz. Went, did. Xo'p, bu boradi, oddiy ish harakat bo'lsa, went, bordi. O'tgan zamonda bajarilgan ish harakat. O'tgan zamon ma'nosini bergani uchun o'tgan zamonda har doim fe'lning 2-chi shaklini ishlatamiz. Ed nima unda? Agar biz o'qitayotgan so'z noto'g'ri fe'llar jadvalida bo'lmasa, jadvalda bo'lmasa, misol uchun play so'zi. Play so'zi noto'g'ri fe'llar jadvalida yo'q. Noto'g'ri fe'llar jadvalida bo'lmagan fe'llarga biz ed qo'shimchasini qo'shamiz. Ya'ni play it. Play o'ynamoq, a played o'ynadi o'tgan zamonning ma'nosini beradigan. Xo'p, qo'shimcha ravishda ed dan tashqari d qo'shishimiz ham mumkin. Bu nima uchun? Agar fe'lning oxirgi harfi e bilan tugasa, bunga d ni o'zi qo'shiladi. Misol uchun receive. O'tgan zamondagi shakli received. Xo'p, misol uchun I went to school yesterday. Men kecha maktabga bordim. Demak, I subject, went bu fe'l 2. Mana bu past simple ko'rinishdagi bitta gap. I went to school yesterday. Men kecha maktabga bordim. Endi so'roq shaklini qanday yasaymiz? So'roq shakli did plus subject plus verb 1. Endi e'tibor beramiz. Fe'l 2 o'zgardi nimaga? Fe'l 1 ga o'zgardi. Nima uchun? Nima sababdan o'zgardi? Endi qaranglar. Did bu qanaqa fe'l? Yordamchi fe'l. Did yordamchi fe'l. Bu asosiy fe'l. Ya'ni mustaqil fe'l. Yordamchi fe'limiz did shaklida turibdi. Ya'ni qaysi fe'lning qaysi shaklida turibdi? Did shaklida. Yordamchi fe'lning o'zi fe'l 2 shaklida turibdi. Shu sababli asosiy fe'limiz fe'l 1 shakliga o'tadi. Misol uchun I went to school yesterday. Men kecha maktabga bordim. Sen kecha maktabga bordingmi deb so'rasak, did you, did you fe'lning ikkinchisi fe'l 2 fe'l 1 ga o'tadi. Did you go to school yesterday? Kecha sen maktabga bordingmi? Ya'ni did plus subject plus verb 1. Mana bu past simple so'roq shakli formulasiga tushib qoldi. Agar did you went to school yesterday deb gap tuzganimizda did o'zi fe'l 2 shaklida turibdi. Went ham fe'l 2 shakliga turib qolsa, bu grammatik jihatdan juda katta xato hisoblanadi. Shuning uchun asosiy fe'limiz fe'l 2 dan fe'l 1 ga o'tadi, ya'ni went go. Went'dan go'ga qaytadi so'roq shaklida. Inkor shakli. Inkor shaklining formulasi: subject plus did plus not plus fe'lning ikkinchi shakli did bo'lgani uchun yana fe'l 2-miz fe'l 1 ga o'tadi. Nima uchun o'tganini endi bilasizlar. Xo'p. Men kecha maktabga bormadim. I didn't went to school yesterday. I didn't went to school yesterday. Bu to'g'ri bo'ldimi? I didn't went. Fe'l 2 bo'lib qoldi.
Demek xatolik. Fe'l 2 ni biz nimaga o'tkazishimiz kerak? Fe'l 1 ga. Unda bo'ladi I didn't go to school yesterday. I didn't go to school yesterday. Men kecha maktabga bormadim. I didn't went to school yesterday. Bu xato. Bu to'g'ri. I didn't go to school yesterday. Xo'p, kecha maktabga bormadim. Okay, keywords. Keywords. Kalit so'zlar. Yesterday. Kecha. The day before yesterday. Yani kechadan oldingi kun. Last day, last week, last month, or last year. O'tgan kun, o'tgan hafta, o'tgan oy, o'tgan yil. In plus years. Ya'ni hozirgi yilimiz 2020. 2020 dan oldingi barcha yillar o'tgan zamonda hisoblanadi. Misol uchun in 1999. Bu ham o'tgan zamonda foydalanadi. Just now. Hozirgina. Bu ham past simple. Ago. Olden. Bu ham past simple. When. Hamda while. Qachonki mobaynida. Bu ham past simple keladi. Yesterday, the day before yesterday, last day, last week, last month, last year, in plus years, yillar bilan, just now, hozirgina, ago, when, while. Bu past simple ni kalit so'zlari. Demak, present simple bilan past simple ni farqi nima? Present simple hozirgi zamonda takrorlanib turadigan harakat. Men har kuni maktabga boraman, haftasiga 2 marta futbol o'ynayman, yiliga 1 marta tennis o'ynayman. Present simple hammasi. Hozirgi zamonda takrorlanib turadigan harakat. Past simple o'tgan zamonda shunchaki oddiy qilingan ish harakatlarga nisbatan. 10 yil oldin mashina sotib oldim, kecha maktabga bordim, 2 hafta oldin futbol o'ynadim. Bular past simple. Keyingi zamonimiz.